assalomu alaykum bugun sizlar bilan konstitutsiyamizning 55. beshinchi moddasini o'rganamiz konstitutsiyamizning ellik beshinchi moddasida har kim o'z huquq va erkinliklarini qonunda taqiqlanmagan barcha usullar bilan himoya qilishga haqli har kimga o'z huquq va erkinliklarini sud orqali himoya qilish davlat organlarining hamda boshqa tashkilotlarning ularning Ular mansabdor shaxslarining qonunga xilof qarorlari harakatlari va harakatsizligi ustidan sudga shikoyat qilish huquqi kafolatlanadi har kimga buzilgan huquq va erkinliklarini tiklash uchun uning ishi qonunda belgilangan muddatlarda vakolatli mustaqil hamda xolis sud tomonidan ko'rib chiqilishi huquqi kafolatlanadi har kim o'zbekiston respublikasining qonunchiligiga va xalqaro shartnomalariga muvofiq agar davlatning huquqiy himoyaga doir barcha ichki vositalardan foydalanib bo'lingan bo'lsa insonning huquq va erkinliklarini himoya qiluvchi xalqaro organlarga murojaat etishga haqli har kim davlat organlarining yoxud ular mansabdor shaxslarning qonunga xilof qarorlari harakatlari yoki harakatsizligi tufayli yetkazilgan zararning o'rni davlat tomonidan qoplanishi huquqiga ega shaxsning o'z huquq va erkinliklarini qonunda taqiqlanmagan barcha usullar bilan himoya qilish qoidasining mazmun mohiyati shundaki fuqarolar o'z buzilgan huquq va erkinliklarini o'zgalar huquqlarini buzmagan holda mustaqil himoya qilish huquqiga ega mazkur huquqni amalga oshirishning yagona sharti bu fuqarolar tomonidan o'zini himoya qilishda qo'llaniladigan usullar yoki choralarning qonunchilik hujjatlarida taqiqlanmagan bo'lishidir shuningdek mazkur moddada insonning buzilgan huquq va erkinliklarini tiklash huquqini samarali amalga oshirishga qaratilgan mexanizmlar xususan sudga yoki xalqaro organlarga murojaat qilish huquqi mustahkamlangan